Davlat soliq qo'mitasi tomonidan ommaviy axborot vositalari vakillari uchun soliq qonunchiligiga rioya etilishini ta'minlashda jamoatchilik nazoratining ahamiyati mavzusida press-tur tashkil etildi. Hozir shu haqida. Mahsulot xarid qilinganda chek bermaslik, bank plastik kartasi orqali to'lov qabul qilishni rad etish yoki plastik karta orqali to'lov qilinganda mahsulotni qimmatroq sotish. Bu kabi huquqbuzarliklar haqida soliq organlariga tezkor xabar berish maqsadida Davlat soliq qo'mitasi tomonidan soliq hamkor jamoatchilik nazoratining yangi tizimi joriy etilgan. Tashkil etilgan press-turda ommaviy axborot vositalari vakillariga ushbu tizimdan foydalanish va uning qulayliklari haqida ma'lumot berildi. Iste'molchilar soliq huquqbuzarliklariga duch kelganda soliq hamkor Telegram boti, tekshiruv soliq sayti va soliq mobil ilovasi orqali osongina xabar yuborishlari mumkin. Tizimni afzalligi shundaki, bunda barcha xabarlar Davlat soliq qo'mitasi tomonidan alohida nazoratga olinadi. Yuborilgan ma'lumotlar qabul qilinganligi, uning ko'rib chiqish jarayoni va yakuniy natijalari bo'yicha murojaatchining telefoniga SMS tarzida xabarnoma yuboriladi. Davlat soliq organlariga soliq hamkor axborot tizimi orqali kelgan murojaatlar asosida joriy yil 1-choragida 1354 ta soliq tekshiruvlari o'tkazildi. Shundan 1333 tasi, ya'ni 98,5% xarid cheki berilmasligi yuzasidan o'tkazilgan. Yutuqli chek o'yinlari ushbu loyiha press-turning navbatdagi mavzusi bo'ldi. Xarid cheklarini talab qiluvchi intizomli iste'molchilarni qo'llab-quvvatlash va yashirin iqtisodiyotga qarshi kurashishga qaratilgan mazkur o'yinning ahamiyati hamda unda ishtirok etish shartlari jurnalistlarga batafsil tushuntirildi. Yutuqli chek o'yinlarida ishtirok etish uchun hech qanaqa lotereya yoki bo'lmasa boshqa to'lov amalga oshirish shart emas. Buning uchun oddiy o'zimizni kundalik o'sha xaridimiz uchun beriladigan onlayn nazorat kassa mashinasi yoki virtual kassa apparatini QR-kodli cheklarni talab qilib olishimiz va buni soliq, klik yoki PayMe mobil ilovalari orqali ro'yxatdan o'tkazish talab etiladi. Bundan tashqari QR-kodli chekni 12 raqamdan iborat fiskal belgisini 1077 raqamiga SMS tarzida yuborish orqali ham yutuqli o'yinda ishtirok etish mumkin. 2020 yilning iyul oyidan boshlangan chek o'yinlari orqali ayni paytga qadar 200 nafardan ortiq yurtdoshimiz qimmatbaho sovrinlar, jumladan 6 ta Nexia 3 hamda 4 dona Spark avtomobili sohibiga aylandi. Press-tur yakunida ommaviy axborot vositalari vakillari O'zbekiston telekanalida to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatilgan yutuqli chek o'yinlari 4-tirajda ishtirok etdi.